Davlat xavfsizlik xizmatining Surxondaryo viloyati bo'yicha boshqarmasi xodimlari o'tkazgan tezkor qidiruv tadbirlari davomida giyohvandlik savdosi bilan bog'liq yana bir jinoyatga chek qo'yildi. Unda 7 kg 969 gram bo'lgan gashish moddasini Farg'ona vodiysidagi jinoiy sheriklarga sotishni rejalashtirgan Qo'qon shahrida yashovchi 1980-yilda tug'ilgan shaxs qo'lga olindi. Jinoyatchi ushbu giyohvand moddalarni Tojikistonlik narkokurier Sariosiyo tumaniga o'tkazib, xufiyona yashirib ketgan joydan olayotgan vaqtida ushlandi. Termiz shahrida o'tkazilgan yana bir tezkor tadbirda 1978-yilda tug'ilgan fuqaro Tojikistondan aylanma yo'llar orqali olib kelingan 5 kg 83 gram opiy va 896 gram gashish moddalarini sotayotgan vaqtida qo'lga olindi. Fuqaro muqaddam giyohvand moddalarining noqonuniy aylanmasi bilan bog'liq jinoyat sodir etilganligi uchun ham sudlangan. 1992-yilda tug'ilgan Afg'oniston fuqarosi jamadonga xufiyona joylashtirilgan 3 kg 884 gram opiy moddasini keyinchalik sotish maqsadida bojxona ko'rigidan yashirincha o'tkazib, Termiz shahriga olib kelgan vaqtida ushlandi. Termiz tumanida yana bir shunday jinoyatga chek qo'yildi. Denov tumanida yashovchi 1987 va 1998-yillarda tug'ilgan ikki fuqaro xaridorga 997 gram opiy moddasini 2000 AQSh dollari va 40 million so'mga sotayotgan vaqtlarda ashyoviy dalillar bilan qo'lga olindi. So'ngra mazkur holat bilan bog'liq tezkor tadbir davom ettirilib, Tojikiston Respublikasidan kontrabanda yo'li bilan keltirilgan ajal og'usining egasi Denov tumanida yashovchi 1999-yilda tug'ilgan shaxs ham ushlandi. Shuningdek, Afg'onistonlik narkosavdogarlar yuborgan 730 gram opiy va 3 kg 953 gram bo'lgan gashish moddalarini Termiz shahrida qabul qilib olgan vaqtida Xorazm viloyatining Qo'shko'pir tumanida yashovchi 1965-yilda tug'ilgan muqaddam sodir etgan narko jinoyati uchun sudlangan shaxs ham qo'lga olindi. O'tkazilgan tezkor tadbirlar natijasida jami 10 kg 694 gram opiy va 12 kg 818 gram gashish giyohvandlik vositalari musodara qilindi. Hozirda barcha holatlar bo'yicha Davlat xavfsizlik xizmatining Surxondaryo viloyati bo'yicha boshqarmasi tergov bo'limi Jinoyat kodeksining tegishli moddalari bilan jinoyat ishlari qo'zg'atib, tergov harakatlari olib bormoqda.